Do'stlar, va nihoyat выживание anonsini olamiz. Bir 3 oy bo'lib ketdi выживание olmaganimizga. Bugun, do'stlar, albatta mob ferma yo mob fermani keyin quramiz пока что bu yoqqa. San qayoqqa uxlaysan? Men sehrli stolda. A, to'xta, birinchi uxla. Keyin qilaverasan, manda daraja bor. Ber. Man keyin. yoqqa berasan. Давай. Aslahalaring tasha menga, man чётко sehrli qilib ber. 17 ta daraja. Mana shu. Короче, ketdik, jo'ra, endi boramizda. Ey, to'xta, daraxt bor. Bu qaysi fermani qurish kerak? Ha, mob ferma qurish kerak edi. To'xta, to'xta, to'xta. Ha, mob ferma qayerda edi? Так. Mana fermaga ham qarab qo'yaylik, пока что. Qiyin rejimga qo'yasan? Qiyin rejimda emasmi? Ha, boya kelayotgan qiyin rejim o'chirib пока что mana buni qo'yaman. Давай. И? Mana, mana. Jo'ra, bor, daraxt olib kel, senga bitta отдельный uy и bitta anaqa qilib qo'yaman. Ha. Olib ketaverasizmi? Да, bila. Kel, Uch to'rtta daraxt chopib beryapman, jo'ra, san uchun. Uringlar. Da, ber. A, bormi? Oldingmi, san olmang. Так. Bitta o'ldirayim. Qara, jo'ra, san bor, daraxt bilan tosh olib kel, urib. 5, 6, bittasi ortib sekin, jo'ra. Qara, jo'ra, toshni kovlab kelasan. Yo, to'xta, to'xta, san uy qur. Kontentga. Ba. Jo'ra, men uy qurolmayman. Yo, mayli, mayli, jo'ra, mayli. Sangami? Daraxtlar, yo'q, sanga. Отдельно, ma. Ha, o'zim ham. O'zing bir normal qil. Ma, to'xta, yana bitta daraxt bor. Ma tosh, unaqa o'qib, ona qilib kelaman. И bir ikkita yana kerak bo'lsa narsa ham olib kelaman. Uchta tosh, nomard ekan. Yo, hozir olib kelaman, jo'ra. Derazaga xum ham olib kelaman, да. Ko'r aytasan. U mana bu yerdan tosh olamiz, jo'ra, bir stak yoki Bak bo'lib daraxtim yo'qolib qoldi. Chopga hay. Ikkita toporim bor. Oddiy daraxtdan qalay boshqacha bo'lib qoladi-da uy. Ay, mana bu yoqda uyni chetida bor ekan-ku. Ya, shunaqa qilaman, sen bunaqa qil. Chekkan joy bor. Mana. Mana. O'zimga daraxt olib qo'yay. Pizdez asab yonyapti bitta narsa. Uchta qilichim bor, ey, qarang. Qani? 1, 2, 3. Ana shu do'stlar, bag yomon asab. Haqqon emas, O'sha bag. yugi sanaysan, bilasan. Bag bilan chitda bilan emasda. Давай, bu yerga mana mana jo'ra steak. A, ebe. Oson rejimga qo'yib berdim. Ya, ya. Ah! No, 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 I'm good. Cho'chqa yurtini. Yi, mana sandiqda ham bor. E, ana unda ham bor ekan. Ha, chekincha bu yoqqa Ko'zligidagi. maki, maki. Maki, tan yeb bir. Lul bittasidan uchta tushdi. Shuni yeb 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 atravingni bo'ldi. Jo'ra, Ha. man sen uyga kel, jo'ra. Bitta narsa bor. Naki. Daraxt olib, daraxt olib ket tez. Давай. Ketdi, ko'rinmadi. Nima qilasan? Daraxt olib kel, o'zim uy quraman. Man pech kerak, mana bu. O'zim quraman, o'zimga kerak yo'q sana. Mana tosh qazib kelib. Oddiy daraxtdan qilaman, savannadan. Toshlarni pishirishga qo'ydim. Jo'ra. Jo'ra. Mana savannadan daraxt chopib kel. 30 ta. Mana 26 ta oddiy tosh. Hozir pishirishga qo'ydim toshni, ma. Hozir boryapman. O'sha tasha, uy qurayotgan joyga hozir bu yaqinlashib qoldim. Man ko'rding cho'qi. Ha, ko'rdim, man ham seni ko'rdim. Savonni olib kelaman senga. Samanna daraxtidan keyin jo'ra pastga tushib спавн topib o'sha yerdan spawn ferma qilib qo'yaman. Yo, shakar qamish ferma qurish kerak, nima bu? Kech bo'lguncha qanaqa qilaman, nima bu? E? Oxirigacha chopmaganlarni jazosida. Ustama jo'ra. Alo. Water drop bir challenge qilamizda, tirik qol challengemi? Nima? Man jo'ra, короче. Alo tashaman. Yur jo'ra uxlaylik, kechqurun mobla chiqarsak bir qilar. Shu uchun man jonim kam. O'z jo'ra shakar qamish olib kelib ana qilaveramasa uyni quraver. Chotga uy quribsan jo'ra. Hozir sen bir ikkita nima beraman. Asab bo'lyapman. Mana pechkalarning ichida oyna bor, ana. Ha, oyna kerak yo'q menga. Oyna olib qo'yasan. Ma jo'ra. Qanimi? Bir stak oyna. Qanisan? O'chirdim. Ana bunaqa oyna qilmayman, boshqacha oyna qilaman. Olib kel tasha. Mana. Keyinlar jo'ra. To'xta, to'xta, to'xta. Yo, qani yotardi? Ye. Tushmay, bo'lib buyog'dan beraman, tushma. Tushiraymi? Sakrab tushiradim. Qani jo'ra, mana bir stak. Pechkaga qo'yaverim, darrov pishibdi, mana. Bilet, xafaman. Oyna Tasha. kirka yo'q. A, tasha? Tashalmayapti. Ha, endi tasha. Endi kirka yo'q jo'ra. Bilet. Shu hamma narsani sandiqqa joylab ketaman. Kirka kerak, buyli. Yo'q ekan. Yon, yon. Ya, aka, almaz bor edi. 1, 2, 3, 4. To'xta, bu yoqqa qo'yaverim. Verstak, qani. O'zim bilan bitta ortiqcha verstak olgan. Tak. Mana uni qilib olamiz. Majora chiroyli blok 32 ta, yarim stak. Majora. Yoma, yon. Tamam, a. Mana shu tashlashni bir boshqacha qilib bilmayman, mayli, mayli, mayli. Man sen instrument taxlab turaman, men bu yerda Ibi. Maston. Jura. Jura, Herobrine, jura qari. Virusdagi bitta ustiga urdim, anaqa blok bo'lib qoldi. Jura, mana shuncha tosh bor ekan, yana o'yin ham bor ekan, yana bir stak. Shuncha narsa nima olib kelding? Mayli, do'stlar, biza trasnit ferma qurishimiz kerak. Nima deydi? Nima deydi otini? Ha, shakar qamish. Ketdik. Shakar qamish qidirib olg'a. Yeah. Qayerdadir qo'ydim mana shu. Yana qayerga qo'ydim, ha? Aha. O'rtaga o'tiravering, jo'ra. Nima qilib tashlading bu? To'g'ri qilamiz. Ay, yomon gap qilgan uchun. Kod deydi, kod. Yoki yomon gap. Bu yerdagi tosh qani? Bor ekan-ku. Men qaraman. Jo'ra, balkonni ham tiqibsan-ku. Ey, qarama. Ya'ni sandiqdan o'g'i o'tirib, o'sha yerdan ham portlatdi. Daraxt yo'qmi, daraxt? Eshikdan kirmasdan yana. Jo'ra, Manda daraxt. oddiy daraxt yo'q. Bari savalmanki. Bu yerdan o'g'irlanib qo'y. O'g'riman. O'g'ri menga qilib ber. Tosh ana unaqasi. Toshda ana unaqasi. Pechka qo'ygandim, факел ana olib ketibdi kim bilsa. Man uy qurishga yana kerakni. Mashina tosh bor ekan. Toshdan bir ikkita tosh ber, chiqsam jo'ra endi. Yo'q, manda hech kim tosh yo'q. Ay jo'ra, man ketdim, bir daraxt olib kelay yana. Bak bitta yana 39 ta bunaqa paydo bo'ldi. Jo'ra, bak deb jo'rlar bor ekan. Do'stlar, yomon bak ko'payib ketyapti shu kunlarda manda. Qilich bo'lgan yomon. Топор ing, топор bu hay. Топор ing bo'liki daraxt qayerga yo'qoldi. Qaysiga o'g'irlading? U anada katta daraxt. O, what? Yaqin orada do'stlar, Tirkol challenge ham chiqib qoladi albatta. Nima deydi? 850 oila. Rostdan. Ha, rostmi? Nima chiqarmayman. Bir ketdim. Тростник fermani do'stlar, keyingi videoga qilib qo'yaman, chunki o'zi yo'q. Shakar qamishni o'zi yo'q. Men bilmam, ну бак, что ли? Я не знаю. To'q, топор olib kel. Sandiqdan Yo'q, ol. berdim. Berasan, vrach. Sandiqdan ol. Ko'zingni pashang. Jo'ra, man aytgancha Shunday ami tushib ma? qoldi. Mana jo'ra. Meni qilib loy desa, loy bor edi mana bu yerda. Ye? Loylar ham yo'q. Loy qo'y jo'ra, mana bu yoqqa loying to'xta, ma. Bitta ham loy. Steak yeb, ma be jo'ra. Ma, qorning ochmi? Och. Ma, steak o. Qo'y och. Ma, yeyda qaytib tasha jo'ra, mana u yoqqa qarab kelay, kecham bo'lyapti. Yo'q, ma, yo'q, bu yoqqa, bu yoqqa, ma. 14 ta. Ana. Ana bak, ana bak. Ferma ham o'sib ketdi, normal mana budan ko'payadi. Ketdim man uxlashga. Maza qilib uxlayman. O'zim Yo, jo'ra, sandiqlarni порядка qil, yomon, yomon ana bo'lib ketgan. Bu yerda ana fermalarimiz неплохо, неплохо, hammasi normal ishlayapti. Qaranglar do'stlar, ammo уже ovqatdan problema yo'q. Problema bo'lsa ham biz park qilib anaqa qilamiz. To'g'rimi jo'ra? Eshikni qanaqa qo'ygansan jo'ra? Nima? Ha, qo'ydi, qo'ydi. Uxladim уже. Fermaga qarang, o'sib ketgan. Nima quyoshni? Xo'sh, bizga kartoshka kerak. Так, kartoshkani olamiz. Mana bu yorug'roq qilsa o'ylayman-ku. Qanaqa qilib o'ynaydi? Man yorug' qilib o'ynayman. Endi jo'ra yur. Va mana do'stlar, Umurjahon bilan ekan qurgan u, hattoki daraxt ham o'sib yubordi. Mana ichini shuncha qilib qo'ydik. Keyingi videoda bunga dekoratsiya va ko'p narsalar qo'shamiz. Xo'sh. Deyarli bugungi video tugadi do'stlar. Keyingi epizodda nima qurish kerakligini kommentariyada albatta yozib qoldiring. Hozir men xayrlash niyatidaman, chunki hozir yomg'ir yog'yapti. Sal chaqmoq bo'lganda bir boshqacha bo'ladi. Shuning uchun ham do'stlar, shu joygacha ko'rganlaringiz uchun albatta rahmat. Albatta kommentariy va layklaringizni bosib, kommentariy o'z fikringizni qolishni unutmang. Va bugungi video yoqqan bo'lsa, addushi hammaga xayr.